Rabbi. Assalomu alaykum Zora Talatovna. Va alaykum assalom. Kredit reytingi nima edi? Kredit reytingi bu qarz oluvchining moliyaviy tarixidan kelib chiqqan holda uning to'lov qobiliyatini baholash hisoblanadi. Ha, rahmat katta. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Hurmatli talabalar, bugungi mavzuimiz kredit reytingi nima? Ushbu mavzuni hozir ko'rib chiqamiz. Men bor uzr, javob bermasam bo'lmaydi. Assalomu alaykum, uzr talabdimlar. Labbi Abdulloh. Tez-tez gapiring. Men magistrlik dissertatsiyam bo'yicha olib borgan ilmiy ishimni qaysi xorijiy jurnallarda chop etishimni tavsiya berasiz? İlmi işinizin neticesini jurnalda çöp etiş üçün halkaro reytingi kırgen jurnallarda, yani kvartil 1, 2, 3, 4'ge kırgen jurnallarda çöp etişinizi tavsiye etemem. Şunu bilen bir geliydi, bu jurnallarda çöp etseniz, makolengiz Scopus malumatlar bazasıya kırış ihtimali yukarı boladı. Ha ha, buldu rahmet, ha. Uzr talabalar, mavzuyumuzu devam ettiramiz. Kredit reytingi nima ekan? Ya'ni ish vaqtida ham tinch qo'yishmaydi. Alo, assalomu alaykum. Zumrat Talatovna. Va alaykum assalom. Qanaqa qilib Hirsch indeksimni ko'tarishim mumkin? Siz ilmiy tadqiqotlaringiz natijasida jurnallarda chop etgan maqolalaringiz Scopus ma'lumotlar bazasiga kiritilgan bo'lsa, olimlarimiz ushbu maqolalaringizdan foydalanib o'z maqolalarida iqtibos keltirishgan bo'lsa, sizning Hirsch indeksingiz yuqoriga ko'tariladi. Bo'ldi, tushundim. Rahmat kattakon. Ha, mayli, sog' bo'ling. Xayr. Labba. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ustoz, ming bor uzr, bezovta qildim. Trip nima edi? Trip bu belgilangan manzildan tovarni oxirgi manzilga yetkazib berish xaritasi hisoblanadi. Ha, rahmat. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling, omadingizni bersin. Xo'p. Labbi. Assalomu alaykum, Zulatovna. Yaxshimisiz? Charchamasdan yuribsizmi? Va alaykum assalom. Ha, Shohruxbek. Ustoz, bir yordamingiz kerak bo'lib qoldi. Korporativ obligatsiyalar nima edi ustoz? Bu bozorda qarz mablag'larini jalb qilish maqsadida yuridik shaxs tomonidan chiqarilgan qimmatli qog'oz. Tushunarli. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Hurmat, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Nima qilyapsizlar bu yerda? Ustoz, yaxshimisiz? Bizga nafaqat universitetda, balki hayotimizda ham ustozsiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Gullar siz uchun ustoz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Shohruh. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Ustoz otangdek ulug' deb bejizga aytishmagan. Oliygohni tamomlab, ma'lum joylarda ishlasak ham, ustozlarimizni tinch qo'ymasdan hayotimiz davomida ularga shogird bo'lib qolaveramiz. Aziz ustozlar, bayramingiz muborak bo'lsin.